Ne terpelle? Oy oy. Sen kim? Sen iddiğe ha? Sen kimsin? Papugay değil. Papugay'ı okşat dedim ben. Okşatma bro. Sen iddi değil. Bro da okşatma. Gelin. Kesin çüntürer misin? Kim uşak mı? Kral mı? Bu bölge, ben hiç bölge, ben bir adam cahil kuvvetliydi. Prem, o mi sen videoyu sen ruhsat vermiyor musun videoyu alış yedim? Çünkü öz için dediniz mi? Özüm için dedim, doğru mu? Ha, yok. Ondan sonra kıyılatken adamla ağırı bağırı... Yok, kare, eğer video alırken adamla, yaman adam alırken şunda? Yok, eğer mesela provokatörle yıkıyken, ağırı yakışık olmayıydı. Ha, yok. Bana video alıp, o erken içmez de. Ha, özüm o videoyu yok ki ama böyle tıkılış atıyor. Bu bizim üyemiz. Şahsi uyumuz. Şahsi uyumuz veganlik rotdi. Eski usul bor. Polizon, oldun. Polizon, çıxışladım. Usul bor idi. Bu eski usul hazır aniqsiz, bular biraz yozuvchizu aloq qiladi, turgan joyida. Syomka qilmay. Borgiz kim? Assalomu alaykum. Syomka qilamiz. Siz ichki ishlar xodimisiz? 8-moddaga asoslangan holda o'z guvohnomangiz bilan tanishtirib yuboring. Kim bilan gaplashayotganman? Hozir ishonmayapman deb o'tdiki xodimlar ichki ishlarligi nimaga bilasizmi? Chunki sizlar bularni qonun qoidasiga bo'ysunmas, davlat qonun qoidalariga emas. Qonun qoidasi emas. Keltir, siz kimsiz? Ichki ishlar xodimi, qarisma oldingi? Gapirayotgan odam eshitasizmi? Mayda bezorlik bo'lmadi deysiz, hozir to'g'rim? Nima mayda bezorlik? Mana shu vaziyat bo'yicha mayda bezorlik sud rishenyasi bor. Papugayga o'xshatganingiz nima bo'ladi u? Men so'kmadim hech kim. U so'kdi, u itsan dedi, u itsan dedi. Yo'q, u so'kkan yo'q. Xo'p, qo'li bilan ko'rsatgan narsasi ko'rdi. Yo'q, qo'li bilan ko'rgan narsa. Keling, sizga men hozircha qonuniy darslar berishni boshlayman. Keling, sizga ko'rsatib beraman qaysi paytda qanday bo'lishini. Ularni hayvonga o'xshatasiz. Ular ham hayvonga o'xshatadi. Nima muammo? Men qarang. Okay, urishganingiz, aylanganingiz. Urishayotgani uchun gap talashyapman. Bo'ldi, okay, bo'ldi. Hammasi o'zingizga. Siz bularda so'ragan noto'g'ri tushungan tushunmovchilik. Siz kimsiz, menga buyruq beradigan? Xo'p, okay. Post patrul xodimi, siz davlat xizmatchisisiz. Siz mandagi fuqarolar xizmatchisi hisoblanasiz. Menga jahl qilyapsiz. Bir og'iz administratsiya qilgin, o'shanda hal qila olmasak, 2-chi marta kelib mana shunaqa qilsa bo'ladi. Ular turmush tashvishlarini sabr va bardosh bilan yengishga odatlangan matonatli insonlardir. Biroq shunday bo'lsa-da o'z yaqinlaridan mehr va e'tibor kutishadi. El makondan gaz plitalari sotib oling. Kelinlarimizga shirin taomlar qilish yarashadi. Assalomu alaykum, Aktivist jamoasi. Sizlarga murojaat bilan chiqmoqchi edim. Men 25-dekabr kuni soat taxminan 17:00 da tanishim bilan Mirkitida dam olgani bordik. Va tanishimning hammaga assalomu alaykum. Bugungi videomiz boshqacha bo'ladi. Aytganimdek, sizlarga 2023-yilda 5 ta yo'nalish sizlarga va'da qilganmiz. Bu bizning 3-chi yo'nalishimiz. Bu yo'nalish to'g'ri, juda ham bir ko'p odamlarda bor muammo deb hisoblanmaydi. Bu yo'nalish content maker, blogger, jurnalist, videomaker asosan shu blogging sohasi bilan shug'ullanadigan insonlarning muammolaridan biri. Va juda ham katta muammo mening fikrim bo'yicha. Chunki juda ham ko'p, mana hatto biz targ'ov sentrlarining ichiga do'konini tekshirish uchun kirganimizda yoki bog'lani shu yonida do'kon bo'lsa, o'sha yerga tekshirish uchun kirganimizda do'konlar qarshilik qilmaydi. Targ'ov sentr yoki bog' xaridorlari qarshilik qilishni boshlaydi. Shuning uchun bu muammoni men o'zim ko'tarishga ahd qildim. Bu bizning 3-chi yo'nalishimiz hisoblanadi. Birinchisi oziq-ovqat bo'lsa, ikkinchisi xayriya yo'nalishi ko'rganingizda, uchinchisi shu no foto no video temasini ko'tarish. Eng achinarlisi, xuddi bizga o'xshagan fuqarolar bizani huquqlarimizdan cheklashga urinadi. Eslatib o'taman, 29-chi konstitutsiyaning moddasiga asoslangan holda har kim o'z istagan ma'lumotni olish, izlash va tarqatish huquqiga ega. Agar bu qonun bilan qanaqadir cheklanmagan bo'lsa, jamoat joyida videoga olish hech qanaqa bir qonun bilan cheklanmagan. Ichki tartiblarga keladigan bo'lsa, ichki tartibli xodimlarga qo'yiladigan narsalar, ya'ni tirnog'ingni olib kel, sochingni to'g'ri olib kel, formadagi shunaqa tartibli qo'yilishi mumkin, lekin axranaga ichki tartib qo'yish, birovga video oldirtirma, birovga boshqa ish qildirtirma, u birovlarning qonuniy huquqlarini cheklashga urinish shu axrana orqali. Shuning uchun ham aytganimdek, bu muammo mani fikrim bo'yicha juda ham katta muammo, aynan bizdagi content makerlar uchun. Nafaqat content maker, siz xohlagan odam shunchaki kamerangizni olib, oddiy kamerangiz bo'lsa, o'zingiz rasmga tushmoqchi bo'lib boring Milliy bog'ga, xuddi shunaqa vaziyat bo'ladi. Bizda ham xuddi shunaqa vaziyat bo'ldi. Oddiygina bola o'zini o'zi rasmga olayotgan paytida shunaqa janjalga duch keldi. U kimnidir rasmga olmadi, u bog'ga rasmga olmadi, haykallarni olmadi, odamlarni olmadi, o'zini o'zi rasmga olib yurganda. Bitta savol tug'iladi o'z-o'zidan, biz shu yo'l bilan O'zbekistonda turizmni rivojlantirmoqchimizmi?
turistlar mayli, hatto o'zimizning fuqarolarning huquqlarini cheklaymiz. Jamoat joylarida chiroyli parklar qurilgan bo'lsa, u joylarni rasmga olib, u joylarni internetlarga qo'ysa, menimcha ham bog'ga, ham park, targ'ov sentri hammasiga tekin reklama emasmi bu? Video davomida jahlim chiqqani sababi ham shunda. Kimdirlar shunchaki o'z oshqozonini o'ylagan holda, meni fikrim bo'yicha o'zingiz rasmga video olishingizni ham pul qilib qo'yishi bu vobshe trash. Dronlar haqida gapirmayman, professional ne qanaqadir katta-katta kameralar haqida gapirmayman. Oddigina o'zingiz kirib kamerada rasmga olasiz, bron emas. Yoki parkka ham olmayapsiz, shunda ham pul to'lashingiz kerak. Bu vobshe trash, mana hatto blogger, jurnalist, har bittasidan bitta-bittadan tanishlarim bor, hammasini qanaqadir park yoki bog'lida, targ'ov sentrlarida tanishi borlar. Ularni ham qo'shimcha shuto bo'tdi bemalol videoga yoki rasmga olish uchun. O'zini tanish bilish O'zbekistonda qatta yo'q. Yoki tanish bilish sizni mishqal bo'lmayapti hozir. Hatto videoga olishga ham tanish bilish kerak bo'lib qoldi. Assalomu alaykum. Bu boshqa video rolik uchun vaqt ruxsat kerak nimamizdan administratsiyamizdan. Administratsiyadan ruxsatnoma kerak. Ha biz uchun o'zimiz uchun olmaysiz. Assalomu alaykum. Sindir Murod. Siz uchun bo'lsangiz ham ruxsatnoma kerak. Video rolik-ku, to'g'rimi? Video rolik, ha? Ey, biz o'zimiz uchun olmaysiz. Okay, bu kontakt o'zingiz uchun. Sizdan ruxsat olib keling, pajalasiz. Anisa. Aga, olmasangiz okay. Olmasangiz mumkin emas chiqib chiqing. Ama uzun uçan olma kanka. Kimden arsa sorsa. Mesela bundan nümayesi yok. Bu ağır uç. Mesela uzun izli şiz dıkılıyorum. Burası uzun uçan olaydı. Uzun uçan olmadı. Yemin ne o ki? Uşanı bırakız ruhsat sorayım. Yip koymaydı. Odağım düşünmedi. Bırakız barın ruhsat sorayım. Pazarsı da alıyor. İngilemeyeni. Yelken bu artık. Siyamke akıbettir. Men ma ruxsat oling, olaver. Ha, o'zim uchun olmayman, okay. Bunga javob bering, ana. Siz meni chiqarib olishga majbur. Qanaqa chiqarib olasiz, okay? Javob joyi. Javob joyi o'zimiz. Aka, bu park hududida mumkin emas. To'lov bor. Xo'p, grubi qilmaydi. To'lov bor. Ha, to'lov. Nechta atrofda? Bu shaxsiy-ku. Bilmadim, endi uni shaxsiy. To'lovni bilar ekansiz, miqdorini bilsangiz kerak. Yo'q, miqdori bizga noma'lum. Noma'lum. No, aka, men to'lamayman, o'zim uchun olmayman. Bu O'zbekiston hududida mumkin hamma narsa, okay? Bu odamlar ham. Mani chaqiring, okay, bo'lsa. Sizlarga gaplashamiz. Bular tushunmayapti. Bog' hududi chansi olib administratsiyaga ruxsatnoma kerak-ku. Osha 10 metrlik ruxsatnoma olib kelsa, biz olaveramiz, hech kimga ruxsat olmaymiz, deb tushuntirib olasiz. Bu betonni sunasdan bo'lmaydi, yaxshi. Javob gapiring, chiroyli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gapiring. Administratsiya shuni so'raydi, administratsiya. Biz majbur emasmiz, o'zimiz majbur emasmiz. Okay, assalomu alaykum. Majbur emasmi? Okay, unda choy bor-da hozir. Bildim. O'zbek tilini tushunasizmi? O'zbeksiz, ha? O'zbekman, okay. Bu chastni hudud bo'lganda hozir. Qachondan qonun bo'ladi? O'zi qonunni ko'rsatadi. Administratsiyaga borasiz-da, o'zi administrator kelsa, men oldinga ko'rsatgan. Yo'q, siz borasiz ular. Nimaga men borishim kerak? Ishingiz bilan borasiz-da. Xo'p, sizlar gapirasizlarmi hozir? Mening ishim bo'lsa, ham boraman hozirga, to'g'rimi? Okay, men borgan kelmayapti. Nima sababchi? Administrator o'zi kelsin. Yo'q, endi siz borish keladimi, kelmaydimi borish kerak. Shaxsiy bu. Xususiy bu. Yo'q, qayerga yozilgan joy bormi, okay? Ko'rsatadi. O'sha olib kelsang, ko'rsatsa, mayli, agar xususiy bo'lgan. Tu ko'rsatadi. Aha. Keyin qarang, bular aytdilar, miqdori bordi, to'liq miqdori. Qancha miqdori? Katta pul kerak, o'g'lim. Siz bilasizlar, hali ichki ishlar qoldi. Miqdori bor dedim. Miqdorini bilmadik. Bizga noma'lum miqdori. Yo'q, to'liq bor dedingiz, to'g'rimi? To'liq nima aytdim hozir? To'liq bormi, yo'qmi dedim. Siz to'liq bor dedingiz, to'g'rimi? Shuning uchun aytdim, miqdori bormi, yo'qmi dedim. Mana shu parkda. Aka, siyobga ta'minlash. Xavfsizlik ta'minlash. Xo'p. Va qilaversin siyobga. To'lovni biz bizga noma'lum. Qilaversin. Qilaversin siyobga. Bemalol qilaversin. Faqat to'g'ri tushuning, iltimos. Biz parkka kelgan. Biz siyobga qilganlar oxiri boradi, quridagi uladi. Kayfiyatini bilgan. Siyobga qilganlar oxiri boradi, quridagi uladi. Kayfiyatini bilish niyatimiz yo'q. Chichoylaga. Qatib bilmaymiz.
Ukam men aka o'zingiz shunday aqlli insonsiz da bu yomon narsa da ukam. Nima videoga olish o'zimiz uchun video olish yomon narsami aka? Nimaga erkak biz mana shim bu. Aka o'zimiz uchun olamiz aka. Mana bu shimda. O'zi kimdan so'rash kerak menda? Ayol kishi bo'lganda. Ayol kishi bo'lganda nima bo'lardi xabar? Turib o'tirmasin. Yo'q, siz qarang, qarang, shuni o'zimiz uchun kontent olamizda. Aqlli xushli insonlar ko'rinib turibdi. O'zimiz uchun kontent olamizda. Gapir, kontent o'zimiz uchun video olamiz. O'zimiz uchun. Kompaniyali boshqasi uchun emas. Ellik bulik otdilar-da, to'liq miqdori bor otdilar. To'liq miqdori administrator joyish kerak edi otdilar. Ukam, ismingiz nima? A? Ismingiz nima? Ismi aytishga majburmasan, o'g'il. Azizbek mani ismi. Xo'p, rahmat. Ismingizni aytib. Hali o'zingiz qanaqa o'g'il? Yechilib qolmaydi. Sizdan Tojiboyev Azizbekman. Ichki sajon Tojiboyev Azizbek. Ajonim. Aha. Normalni gaplashaylik. Yo, aka, men sizga sammanga bormayman, prosta bir aytdilar, kel administratorga uchadim. Administratorga uchagin kelmayapman. Unaqa gap gapirish kerak emas, majbur emas. Majbur degan joy bormi? O'zi yaxshi emas inson ekan sizda bu. Ha, yo'q, yaxshi emas ekan. Chunki siz o'qimishli normalni insonga o'xshayapsiz-da. Ha, yo'q. Bu narsalar qiynatgan odamlar og'ir borib. Yo'q, qarang, agar video oladigan odamlar, yomon odam oladim shunda. O'zi uchun video olganlar. Yo'q, o'zi uchun emas, men aytayapman, olmagin, deyapman, sizdan gaplashaman. Ha, olgimcha, aka. Olginga qolsin. O'sha olganlar og'ir borib, mana talbalar bor-da, mana talbalar bo'ladi. Mashinangiz bormi? O'ylab gapirmasammi? Ha? Mashinada yurasizlarmi? Ha, qo'yavering unisiga. Bu shaxsiy masala. Bu yoqqa o'tib, bu yerda yuradim. Ancha yildan beri bo'pti. Ancha yildan beri sizmanda o'qigan. Mani videoga olgan, masalan, provokatorlik qilganlar oxiri yaxshi bo'lmaydi. Ha, yo'q. Tushundingmi? Yaxshi emasasiz. Oldi, bo'ldi, borib ko'rasan. Tushundingmi? Ukam, bu vaqt gapirayotgan ishingiz to'g'ri kelmayapti sizga. Nimaga? Erkakingiz, o'g'il bola, normal yashar o'zi. Mana video olib, u erkakning ishi emas-da. Qarang, mana menda ham bor-da mana. Mana videoga olsam bo'ladimi? O'zing uchun o'z olavering, majbur emasman. O'zing uchun. Men o'zimga ep ko'rmayman. Nima sababdan? O'zini videoga olish bo'pti. Ha, o'zimni videoga olganmi buni tiqilishotdi-yu. Prosta bog' hududida video rolik qilish mumkin. O'zini videoga olyapti-yu. Bog' hududida o'zini videoga. Qarang, sizning uyingiz o'zingiz shaxsiy mulkingiz, to'g'rimi? Shaxsiy joyingiz. Men borib syomka qilib qilsam bo'lmaydi uyingizda, to'g'rimi? Uyingiz ichida. Qo'ymaysiz, to'g'rimi? Bu bizning uyimiz. Shaxsiy uyimiz. Shaxsiy uyimiz begonalik rotdi-yu. Biz begonalar uchun dam olish uchun qilib qo'ymiz. Yo, tavba. Hop, bo'ldi, biz ham dam olib video olib chiqib ketamiz, aka. Videoga olish mumkin emas, borib administratsiya. Ichki tartib o'zingizlarga, bizga emas. Kelishinglar deyapti sizlarga. Shuni yozsizlarmi? Qanday qilib aytamiz, aka? Shunday. Tushunyapsizmi? Yo, aka, tushunmasam, administrator kelsin, gaplashamiz, nima qilsa bo'ladi. Men hozirlik administrator oldiga majbur emasman. Yo, sizlarning ichki tartibingizlar o'zingizlarga. Yo, unaqa qonun qoidani o'zicha ana aqlliman deb talqat qilayotganda bo'lsin. Men qonun qoidani tikib chiqishdim sizga. Oxiri yaxshi bo'lmaydi. Yo, qonun qoidani gapirdim sizga, qonun bo'yicha gaplashdim sizlayapti. Yo, xo'p, aka, siz qonunni gapiryapsiz. Yo, xo'p, qo'yavering, siz qonunni gapirasiz. Men qonun bo'yicha gaplashdim siz bilan. Ular qonun qoidasi bor deydi. Buning uchun, o'zi uchun bu, mening uchun emas bu. Siz insonmisiz? Xo'p, inson. Xo'p, o'zi uchun, o'zini fuqarolari uchun, mening uchun emas. Xususiy deyapti sizga bu. Yo, men har qiziqdim, aka, men O'zbekiston hududida yashayapman, istiqomat qilaman, mana nimasimiz. Men ham O'zbekiston fuqarosiman sizga o'sha gap. Lekin bu farq xususiy, tushuntiryapsiz sizga. Komandir qarang, boshqaruv qilmaylik-da. Qanaqa qonun qoida? O'sha narsani aytasizmi qarang, administrator? Buni ichki qonun qoidasi bo'ladi. Bo'pti. Rasmdan chiqartilaman, telefon qilasan. Xon, uyimda qonun qoida bor, nu qarang, hozir bo'pti. Bu ham bitta organizatsiya bo'ladi. Organizatsiya bo'lsa, belgilanib yuribdi, okey, bitta. O'zbek tilini tushunasiz, o'zbek tilini tushuningiz kelmayapti sizga. Naqa? Qaysilar gaplashamiz? Ne bor-ku, ne daraxtmi, beton bo'lsa, ne turadi-ku, bo'ldi. Bu daraxt meniki deb. Unaqa emas. Qanday shunaqa-da? Sizga qarang, qarang. Bunday emas. Sal menga qarang, chapga ham, o'ngga ham qarang-da. Aka jonim. Bunaqa gapga tushunmayotgan bo'lsa, guruhdan chaqiring, bo'ldi, hal qilsin. Bo'ldi, guruhdan chaqirsa, guruhdan chaqiring. Hal qilsin. Biz yoshlarda inson bor, aka, bunaqa gapirmang. Yoshlarda inson bo'lsa, qarang. Aka, qarang, videoga o'zi uchun, o'zi uchun video olib yurgan nima inson bo'lmaydimi shunda? Yo'q, o'zi uchun ko'chada olib yuraveringiz. Video rolik qilyapmiz dedingiz. O'zimiz uchun video rolik qilamiz dedim, to'g'rimi? Yana to'g'ri gapirdimmi? Assalomu alaykum, hurmatli bechorlar. Nima qilsam bilan aniq qilish kerak, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Ismingizni boshlang aytasiz bo'ladimi? Eshitmadim. Gapirib qoldiraver bo'lay. Komandir. Aha, rahmat. Assalomu alaykum, aka. Yaxshi. Nima muammo bu gapga? Ha, biz o'zimiz uchun video olyapdik. Xavfsizlik qoidalari kelyapti, mumkin emas, aytgan to'liq miqdori bor degan gaplar bo'lyapti. Bu yerda murojaat qilishingiz kerak-da o'zini. Borsa, upravleniyasi bor, administratsiyasi bor, o'ziga tegishli hududga shular javob beradi bular. Ha, ammo o'zim uchun emas, ele kompaniya, ele televideniya, ele bo'lmasa uchun emas. Shunga o'shalar bular shuni talab qilyapti sizdan. Boshqa hech qanaqa aloqa yo'q. Yosh yigitsiz, xudoga shukr, oyog'ingiz sog'lom. Oyog'im sog', oyog'im bo'ladi. Borasiz, kelasiz. Qarang, ismingiz nima? Ismim Sir bo'la qolsa, aka, kim kanatsiz? Ha, ismingiz Sir bo'la qolsa mayli. Hech qanaqa yo'q. Har xil talqin qiladigan unaqasi bor-da. Ha, xalqning o'zligi uchun, nima uchun emas, aka bu?
Aylanasiz. Xo'p. 100% aylanmaydi. Uyimga olib borib saqlab qo'yaman deya olmaysiz. Bo'lishi mumkin, balki qo'ymasman. Balki qo'yarman. Xullas aka, sizga o'zbekchalab aytildi. Kim bo'lsa, kelishib olinglar-da, bittanglar bilan gaplashish, okey? Kim o'tdi kattaroq? Kim bo'lgan taqdirda ham, nima bo'lgan taqdirda ham qonun hamma uchun bir xil aka. Qarang, men borib administratsiyadan ruxsat olaman. Iltimos, bular bilan gaplashish kerak. Oxirgi gap, qarang. Oxirgi gap. Bitta odam bilan gaplashaman, bitta odam bilan gaplashaman. Administratsiyaga borasiz. Okey, sen sinamasdan gaplashing. Xo'p, men muomalada gaplashdim. Okeyjon. Muomalaga tushunmayapsanmi? Xo'p, sen sinamasdan gaplashing. Iltimos. Sen sinamasdan gaplashing, hurmatli fuqaro. Sen sinamasdan gaplashing, nomi qimroq. Xavfsizlik xodimi. Mani men gaplashayapman siz bilan. Siz kimsiz? Kattasimiz siz bu yerda? Kim ishlaysiz? Lavozimingizdasiz? Sarsmenaman. Sarsmenasiz, ha? Nega bu fuqarolaringiz bunaqa qilyapti? Xodimingiz. Sarshi ekansiz, okey? Xo'p, uni eshitmang, siz bilan gaplashaman. Sarshi ekan, javob berishing mana, nega bunday tiqilyapti masalan? Boshqa kishini eshitmang, meni eshiting mana. Men siz bilan gaplashayapman. Xo'p, gapiring. Siz o'zingiz uchun videorolik olmoqchisiz. Aha. To'g'rimi? Videorolik olmoqchisiz. Bizada tartib qoida, bizada tartib qoida. Administratsiyamizga borasiz, to'lov miqdorini ular ma'lum qiladi sizga. O'zingiz rasmga video olishingizni ham pul qilib qo'yishi. Bu vabshe trash. O'sha sizga ustura qilsa, bemor xohlagan joyingizga 24 soat olishingiz mumkin. Siz nima aka? Rustam ismi. Rustam aka, o'sha administratorga telefon qiling, kelsin, ruxsatnoma bersang, kana qilaveramiz. Majbur emas. Men majbur emasman uni oldiga borishga, okey? Qanday tushuntiray? Tushuntirib bo'lmaydi. Eski usul bor. Qo'lingizni oling. Oldin. Qo'lingizni oling, ichki ishlar xodimi. Usul bor edi. U eski usul hozir aniqsiz, bular siz yozuvchisiz, alo qiladi, siz turgan joyingiz. Oldin. Qo'lingizni oling, ichki ishlar xodimi. Usul bor edi. Bu eski usul hozir aniqsiz, bular siz yozuvchisiz, alo qiladi, siz turgan joyingiz. Ha, yo'q, shunaqami? Balki unaqa bo'lmas, hozir usul bor. Hozir bularga ko'rmaydi, anovsiz. Okay, bular bilan gaplashaman, iltimos jim turing. Siz bilan gaplashmaydi dedi bular. Administratsiyaga bor, xullas, kelishga boring. Nima qilsin qil deyapti sizga, tushundirasizmi? Xo'p, qarang, men aytdim-man, borgim kelmayapti. Men o'zim uchun video olib yuraman. Men sizni videoga olishga ruxsat bergim kelmayapti. Men o'zim uchun. Men ruxsat bergim kelmayapti. Men o'zim uchun. Video rolik olishga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ruxsat bergim kelmayapti sizga. Assalomu alaykum. Aka, syomka qilmaydi. Borgingiz kelmayapti. Assalomu alaykum. Syomka qilamiz. Men o'zim uchun video oldim. Xatlab beradi-da, keyin to'g'ri borib tashlay. Kimsiz? Administratsiya bilan kelishgan deyapti. Bu yaxshi gap. Men tanishtirib turibman. Men aytayapman, akajon. To'g'ridan to'g'ri kelib. Bizga tartib qoida bor. Bemalol olavering. Video rolik olavering. Ichki ishlar xodimisizlar? Videorolik davlat qonun qoidasiga bo'ysunadigan odamlarsizlar, to'g'rimi? Bularni ichki qonun qoidasiga emasmi, to'g'rimi? Ichki qonun qoidasi bor ekan, bular ko'chada olsangiz biroq e'tiroz qilmaydi. Sizga qaysi biri ustun, davlat qonun qoidalarimi, ko'cha qonun qoidalarimi? Ikki davlatnikimi? Ha. Kirib gaplashib olinglar, gaplashib olinglar. Bemalol gaplashamiz, davlat menga gaplashishga hech qanday qonunda yozilmagan, bular bilan gaplashishimiz kerak jamoat joyida videoga o'tgan. Qarang, bunga hech kim qarshilik qilmaydi. Qarshilik ko'rib turibman, hozir oldirtirgim kelmayapti deb. Shuni borib, to'g'ri, unaqa qilinglar deyapti. Bormayman administratsiya, borgim kelmayapti dedim, men aytdim. Bilasizmi nima bo'lgan? Bu bola kelganda bu yoqqa. Shu olishgan administratsiyaga olib ketganda ichidagi fleshkalar degan narsalarni o'chirib so'kib haydab yuborishgan. Xuddi shunaqa vaziyat bo'lishi uchun administratsiyagami? Menmi o'sha? Yo'q, sizmasiz o'sha. Siz bo'lganingizda boshqacha. Ey, men shu gap mana shunaqa voqea bo'lgani uchun bu bola shu yerda yuribdi. Hozir bizdan jamoa bo'lib yuribdi. Siz kimsiz? Siz kimsiz? Siz bilan hech kim gaplashmayapti. Gaplashib oling, maylimi? Men ham sizni tanimayman. Ko'z qaltirab. Men taniysizmi, tanimaysizmi deyapman. Sal o'zimiz bosib. Davlat organ xodimlari. O'zbekiston fuqaro tinch yuramiz. Boramiz, gaplashamiz. Mana. Yuring adminga. Ma'lumotlaringizga hech narsa qilmaysizmi? Yo'q, berdi. Bitta odam bilan gaplashsa bo'ladimi? O'chiradi. Bitta odam bilan gaplashsa bo'ladimi? Ha, gaplashamiz. Kim bilan gaplashamiz? Qarang aka, bu yerda muammo bo'ladigan narsani o'zi. Biz ham insonmiz, siz ham insonsiz. Kelyapsiz. Haqiqatdan ham shunaqa qilmoqchiman deyapti. Endi beri milliy bog'ni ham o'zini anaqalari bor. Shunga tartib qoida, davlat qonun qoidalaridan ustun bo'la oladimi? Yo'q, har xil talqin qilib chiqaradigan anaqalar ham ko'paygan. Nimaga talqin? Qarang, o'sha xavfsizlik
talqin deyo. Siz hozir har xil jurnalistlar, blogerlar, jamoa joyida informatsiya yig'ishga haqqi borligi haqida qonun bor. Kimnidir ruxsatini olish kerak emas buning uchun. Bu xususiy bo'ladimi, davlatniki bo'ladimi? Davlatniki bo'lsa, tim bo'lsa uzr ruxsat kerak bo'ladi. Buni ham o'sha o'zlarining rahbarlari nimasini sizga yetkazyaptilar. Sizning rahbaringiz, siz rahbaringiz emasmi, to'g'rimi? Siz davlat xodimimisiz? Men odam yig'ilib ketgani uchun kelyapman. Siz davlat xodimimisiz? Значит, qonuniy bo'lishini ta'minlashingiz kerak hamma narsa. Jamoat tartibini saqlashingiz kerak, to'g'rimi? Tushuntirmoqchiman, siz bilan hech kim bormaydi. Siz bilan hech kim bormaydi, qonuniy talab qo'ymayapsiz. Yo'q, men o'sha gapim gapiraman oxirgacha. Davlat qonun qoidalarini hozir sizlar talqin qilib, jamoat tartibini saqlaydigan odamsizlar, to'g'rimi? Xuddi shu vaziyatda sizlar bizga emas, bularga qarshi ketishingiz kerak. Jamoat joyida informatsiya yig'otdi, bemalol olursin degandek. Hozir aytibdi, administrator bilan gaplashyapsizlar. Ertalabgacha o'g'irlashdi. Yo'q, yo'q unaqa narsa. Hozir aytib turibsiz, men oldirdirgim kelmayapti senga, do'sti bunga. Bor, kelmayapti. Bor, ruxsat olsin, chiqib olaversin. Men senga oldirdirgim kelmayapti. Gruppa gaplashyotgan shu. 5 marta qaytardim. Borgis kelmayapti. Meni ham oldirgim kelmayapti, yana qaytardim. Siz kimsiz? Sizni gapingizga quloq solaman. Tabriklayman. Ha, sizni ham. Men uchun hech kim emassiz, tushunyapsizmi? Siz ham biz uchun hech kim. Bo'ldi, biz xohlagan joyimizda jamoat joyida yuramiz. Bo'ldi, yo'ldan chiqmang, boring, ishingizni qiling. Bu bizni asabiylashtirmaydi. Hammani qilchingizga qarayapsizlar. Bu bizni. Yo'q, bular qaratayotgan. Men kirib kelganimda bu bola asabiylashmayotgandi, bular asabiylashib tashlamayotgandilar. Hop, sizlar jamoat tartibini saqlaydigan odammisizlar? Jamoat tartibini saqlanglar. Men odam yig'mayman, kelinglar deyapmanmi hozir? Chetroqqa turinglar, bo'ldi, gaplashavering. Bo'ldi, chetda turib gaplashamiz. Men aytaman, bulardan ruxsat hech kim so'ramaydi. Qonunni so'rashga nima desa bo'ladi? Ko'rsatilgan joy yo'q. Bularning ichki qonun qoidalari davlat qonun qoidalaridan ustun bo'la olmaydi. Konstitutsiyaning 29-chi moddasi bor. Har kim o'z istagan ma'lumotini olish, izlash, tarqatish huquqiga egaligi. Bu jamoat joylarida bo'lsa, sizlarning ruxsatingiz umuman kerak emas. Agar ofisingizga kirib, sizlar ishtigili o'tiradigan joyga kirib ma'lumot yig'moqchi bo'lsa, unda sizlarning ruxsatingiz kerak. Chunki o'ta sizlar kimsiz o'tirgan bo'lishingiz mumkin, yoki nimadir narsalarni bekitib qo'ygan bo'lishingiz. Bu jamoat joyimi? Sizlarning kameralar ham videoga oldim ko'chalarni. Bizlarning kameralar ham oddiy o'zini ketayotgan. Bu simbolik boshqa emas, o'zini olyapti. Sizni olib yurmayapti yoki orqangizdan yurtdim videoga olib. Qarang qanaqa yemoq odam ekan deb. Yo'q, o'zini ma'lumotini yig'otdi. Sizga nima farqi bor? Gapingiz tugadimi? Gapim tugamadi. Gapirib, nima xolavsiz? Administratsiyaga. Adminga boring. Bitta gap qaytaryotibdilar deb papugaga o'xshab. Nimalarga o'xshatib tashlaysiz? Papugayga o'xshab deyapman. O'zingiz emas. Bitta gapni qaytaryotibdilar deyapman. Demak, odamni tegishga haqlimisiz? Siz nafsoniyatimga tegishga haqlimisiz? Kimga o'xshatyapsiz? Isbotlab bering shu nafsoniyatga tegishligini. Papug, men tushunmasman, papugaya o'xshab deyapman. O'xshatishga mumkin emas, haqorat hisoblanadi. Siz kimsiz? Mana bu it ekansiz dedi o'sha. Mana bu haqorat hisoblanadi. Men o'xshab dedim, ko'rdingiz qonunni bilmasligingiz. Mana endi ismingiz nima edi, bitta aytvoring. Mucha aytaman. Mucha mana. Siz tanimayman, men sizni. Mana hozir huquqbuzarlik tomondan bo'ldi. Asabimizga tegdi. Dur, siz bemalol chiqib. Sen kimsan iddiga, ha? Men qarayman. Sen kimsan? Papuga iddi. Papugaga o'xshab dedim men. O'xshatma birodar. Sen iddi deding. Birovga o'xshatma. Aka, keling. Birod, kim bo'lsang ham birovga o'xshatma. Mazini qochirib qo'yardim, mumkin emasdi. Aka, keling. Nazar qochirsang kerak, tushundingmi? Ishonch shunaqa qochirib qo'yardim, qonunda mumkin emasdi u narsa. Simbolik tanisangiz, siz hozir bilishingiz kerak. Sizga aytyapman, hozir siz bu yerda tortishgan bilan foydasi yo'q. Boring, nima rolik qilsangiz ruxsat beradi, qilaverasiz. Menga qonunan ruxsati kerak emas. Aka, siz ichki ishlar xodimisiz. 8-chi moddaga asoslangan holda o'z guvohnomangiz bilan tanishtirib yuboring. Kim bilan gaplashayotganman? Hozir ishonmayapman deb o'tdiki xodimlar ichki ishlarligi nimaga bilasizmi? Chunki sizlar bularni qonun qoidasiga bo'ysunmas, davlat qonun qoidalariga emas. Qonun qoidasi emas, e'tiroz chiqyapti, okay? E'tiroz bo'lgani bilan siz qonuniy bo'lishi kerak. Sardor Shukurboyev. 24-31 dekabrga qadar. Savdor Tojiboyev, Sardor Shukurboyev. Aha. Tushunarli. Hozir men sizni shular bilan gaplashtiramiz, olib borib. Xo'p deydigan bo'lsa, hech kim sizga qarshilik. Menga ularning roziligi kerak emas. Kerak bo'lsa o'zi kelib gaplashsin. Hozir bularga ham tushuntirdik biz. U kesin men oldimga, men bormayman. Kesin bu nimaga? Buni xo'jayinim uni oldiga boradi. Bu Siyonga nima, hammasini tushuntiringlar, gaplashamiz. Kesin tushuntiramiz. Kesin tushuntiramiz. Kim u, shohmi? Qirolmi? Biz ham majbur emasmiz borishga uni oldiga. Biz aniqlaymiz. Agar siz olmoqchi bo'lsangiz, sizga yo'nalish beramiz, ruxsat olasiz. Men bu yerda birinchi marta emasman-da. Men bu yerda birinchi marta emasman-da. Buni oldin ham kelganman-da bu yerda. Rolik mayli, men bu yoqqa kelganman-da. Rolik maqsadi nima bilasizmi? Mana mana shu bolaga o'shanda shunaqa narsa bo'ldi. Men bu narsaga o'zim ishonmadim. Qani borib ko'rchi, o'zingni o'zing rasmga ol, sang o'zingni o'zing gap o'tgan edi, gaplashyotgandim. Hozir kelib turibman, shu narsa rostdan ham bo'ldi, deb o'tdi. O'zini olganlar kimni ishda? Hamma o'zini o'zi rasmga olyapti. Mana tepada ham shu narsa bo'ldi. Bularga tushuntiryapman. O'zingiz uchunmi yo'q, videorolik internetga qo'yishim mumkin, internetga qo'yishim mumkin. O'zim uchun deyapti. Internetga qo'yishim mumkin deyapti, to'g'rimi? Siz aytasiz, internetga qo'yasiz deb. Balki qo'ymasman, o'ylab ko'rishim kerak, balki yo'qsa. Mana yurtdoshlar deb gap boshlayapsiz deb. Men aytayapman dedim. Prosta ijtimoiy tarmoqlarga qo'ysam nima qilibdi? Aka,
biz ham birovga qaragan odammiz. Siz kimni qo'lda ishlasangiz, boshlig'ingizga qanday bo'yinsangiz, biz ham boshlig'imiz bor. Xo'p, aytgan buyruqni bajaramiz. Bitta gap, mana aytinglar, tasavvur qiling, bittasi sizning boshlig'ingizda, u anuni yechintirib tashla deyapti. Yechintirib tashlamiz, qonunan mumkin emas bo'lgani uchun, to'g'rimi? Boshlig'ingizning buyrug'ini bajaramiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa, bunga qarshilik qilishga haqqingiz yo'q, qonunan haqqi bo'lgani uchun. Oddiy ikkita misol. Siz shu narsani hozir qonuniy huquqlarini cheklashga harakat qilyapsiz. Uyingiz bo'lsa, uyingizda bor men syomka qila olmayman. Bu chastnik. Bu uyingiz emas sizga, bu jamoat joyi. Chastnik jamoat joyi. Aylantirilgan joy. Tushuntiraman, shunaqa misol keltirib tushuntiraman. Bunaqa misollaringiz juda ham ko'p. Mana, aka tanirkanlar, bunaqa misollarni juda ham ko'p keltirishgan. Bu misollar hech qanaqa rol o'ynamaydi. Tushunyapsizmi? Jamoat joy. Mana o'zim aytdim, mana shu parkni sotib oldim-da. Odamlarga kirishga yo'l berdimmi? Zna jamoat joyiga aylantirdim. Bu yerga taklifnoma bilan kiriladimi? Yo'q. Aka jon. Yo'q, ruxsat. Taklifnoma bilan kirilmaydi, to'g'rimi? Odamlar gaplashib olsin. Siyonka, bu yoqqa o'tdinglar yoki sizga gapim? Ben sizi kapatken işlerinizi hemen görüp yürüyorum ben de. Ben şimdi bollarımızdan sağlığı başka başka hemen görüp anakı yürüyorum. Rolingiz ma'nosini nimaligini aytsangiz, shular ham odam tushunadi, akajon. Mana aytib turibman-ku, bu video bo'lmasin deganda. Ha, bu video bo'lmasin-da agar hozir ham dajji qarshilik qilishmaganda-da. Joy mana yurib biz parkda jamoatlar hamma o'z videoga olyapti o'zini, syomka qilyapti. Mayli, unisiga biz qarshi emasmiz. Hozir odam yig'ilmayapti, janjal bo'layotgan uchun biz keldik. Idib tashagandan keyin men kirib kelganimda ham hozir gruppa gaplashyapti-da. Kirib kelganda ham masalan ruxsat bermayman videoga olishga bo'ladi. Gruppa gaplashib turdi. Nima bo'ldi? U bu narsa ikkimasi takrorlanadi-da, ikkimasi takrorlanadi. O'shaning uchun bugun yana paftor qildik o'zim uchun. Bular bizga murojaat qilishdi. Biz yaqinda Samarqandda ro'zada shu video masalasi bo'yicha gaplashgan edik. Ha, mana okey, o'zlari bilan ham gaplashganmiz. Assalomu alaykum. Bosh ahrandanmisiz? Ha, o'sha mahalla esimda bo'lsa okey. Esimda bor-ki, aytgan esingizda bo'lsa kelganimda o'zingizlarni o'zingizlar videoga olursanglar bemalol mumkin degan edingiz, to'g'rimi? Biz prosta mana o'sha yana qaytaraman, o'sha nima maqsadda reklama rolik yoki qanaqadir bir narsalar yoki reklama yoki nimadir anaqa firma nominimi yoki qanaqadir Instagram misolchun bu MCG Park bizda nima holat bo'lgan bo'lsa, misolchun ertaga bir og'iz xat bilan yoki og'zaki misolchun aytib qo'ysangiz, misolchun men mana shunaqa narsa olmoqchiman desiz, biz rahbariyat shunaqa olmoqchilik ruxsat beradi. Qachon sanaqa? Biz xabarimiz bo'lsin, bu tasdiqlandi, mumkin emas degan narsa emas. Tushunasizmi? O'zingiz uchun nima bizni bilishimizga haqqimiz bor, to'g'rimi? Siz nima syomka qilayotganingiz? Xuddi o'shanda gaplashgan gaplarimizni bitta qaytarib yuboraman, bo'ladimi? Reklama bo'lmasa, o'zingiz yoki o'zingiz uchun ma'lumot yig'otgan bo'lsangiz, hech qanaqa ruxsatnoma kerak emas, bemalol olavering dedi. Hech qayerga bormadik o'sha kuni, to'g'rimi? Xuddi o'sha narsa hozir aylanyapti. Yo, hozir men hozir kelyapman mana shu narsa. Misol uchun bular tushunmagan bo'lsa, o'sha vaqtda boshqa xodimdan ham nomidan uzr so'ragan bo'lsangiz bo'lsa, to'g'rimi? Ha, mana shu bola demaganmi o'shanda? Prosta men biz bular so'ragan bo'lsa, sizlar uni qanaqadir jahl qilib ketgan bo'lishingiz mumkin. Yo'q, men bularga jahl qilayotgan paytda kirib keldim ichkariga. Bu bolaga, mana shu bolaga men odam jahl qilyapti. Prem, olmaysan videoga, senga ruxsat bermayman bu videoga olishga deb. Misol uchun ko'pchilik keladi, foto studiyalar keladi, boshqa qiladi. Biz haqimiz bor, nimaga syomka qilsa? Tushundingizmi? Pul to'ladi deysizmi? Da, menga aytdi, qo'pol qilib aytgani, menga miqdorda pul to'lash. Nimaga o'zini videoga rasmga olayotgandi? O'zim uchun olmadim, to'g'rimi aka? Miqdor aytilmadi. Pulda to'lov bor. Miqdor aytilmadi, pul miqdori bor dedik, to'g'rimi? To'lovi bor, miqdor aytilmadi. Miqdor aytilgan joyi yo'q. Undan keyin ham administratsiyamizga biroq so'rab. Siz so'raganda siz nima uchun o'zingiz uchun dedingizmi? O'zim uchun dedim. O'zingiz uchun dedingizmi? O'zim uchun dedim, to'g'rimi? Sizdan bordi. Shunaqa dedimmi? Kim qatayotdingiz aka shunda hozir? Qatta nima bo'ldi? Men prosta o'zim uchun videoga olib ketdim kamera bilan, ular gapirishdi shunaqa. Yo, endi bu misol uchun bo'lasiz. Mansur Jon yana ko'rsatib o'ring. Qarang, aka, 3 ta o'zingiz emas. 3 ta professionalni kamerada olib kelyapti. Tantor shahri. Ko'rsatib Terpella. Voy, voy. Ichki ishlar xodimlari shuna qilib jamoat tartibini saqlayapsizlar? Hozir so'kish harakatini qildi. 183-chi moddani buzyapti-da, ma'muriy. Sen kim bo'lsan? Sizdan birisi talab qilmayapti-ku bular? Yo, Botir aka papoga o'xshaydi. Ya mayli, qo'y. Bo'ldi, to'g'ri. Bo'ldi, to'g'ri. Ustoz, qovoqga ketdik. Nima gaplashyapsiz, ma'lum? Ichki ishlar xodimi? Ichki ishlar xodimi? Ushbu fuqaroga chora ko'riladi, ma'muriy javobgarlik to'g'risida bo'lgan qonun 183 moddasiga asoslangan holda. Mayda bezorilik. Mayda bezorilik bo'ldi. Bu narsa bo'yicha keltirib, siz kimsiz? Ichki ishlar xodimi? Qarismi oldinga? Gapirayotgan odam eshitasizmi? Mayda bezorlik bo'lmadi dedingiz hozir, to'g'rimi? Nima mayda bezorlik? Mana shu vaziyat bo'yicha mayda bezorlik sud reshenyasi bor. Papugaga o'xshatganingiz nima bo'ladi? Men so'kmadim hech kim. U so'kdi, u itsan dedi, u itsan dedi. Yo'q, u so'kkani yo'q. Xo'p, qo'li bilan ko'rsatgan narsasi ko'rdi. Yo'q, qo'li bilan ko'rgan narsasi. Keling, sizga men hozircha ko'rganim yo'q. Yo'q, qo'li bilan ko'rgan narsasi. Keling, sizga men hozircha ko'rganim yo'q.
Nima uchun o'z uchun dedingizmi? O'zim uchun dedim, to'g'rimi? Siz ham bordingiz. Shunaqa dedimmi? Ichki ishlar xodimi bor dedilar sizga. Ha? Ya'ni to'g'risi. Men prosta o'zim uchun video olib ketdim kamera bilan, ular gapirishdi shunaqa. Yo, endi bu sochib bo'lishni tushuntira olmagan. Qonuniy darslar berishni boshlayman, keling, sizga ko'rsatib beraman qaysi paytda qanaqa bo'lishini. Ularni hayvonga o'xshatibsiz. Ular ham hayvonga o'xshatdi. Nima muammo? O'xshatmadi, itsan dedi. Bo'ldi, hozir. Siz papuga aytganingizdan keyin u itdi. Endi itsan dedi. Yo, siz papuga aytganingizdan keyin bo'pti. Hozir fakt yu ko'rsatganingizga jamoat tartibini bilmadimi? Mumkin ham hayki ko'rsatish. Ushkani keldi. Bizda videosi bor, bo'pti, qilasizmi? Bo'pti, men qarang. Okay, ushkani keldi, aylangani keldi. Ushayotgani uchun gaplashyapman. Bo'ldi, okay, bo'ldi. Siz bularda so'ragan noto'g'ri tushungan tushunmovchilik bo'lgan. Siz menga buyruq beradigan? Xo'p, okay. Post patrul xodimi, siz davlat xizmatchisisiz. Siz mendagi fuqarolar xizmatchisi hisoblanasiz. Menga jahl qilyapsiz. Fuqarolar jahl qilib gapiryapsiz. Hozir hech bola harakat qilma deb siz kimsiz? O'zingizcha baho beradigan bu vaziyatga. Video ko'rsataman, fakt ko'rsatgani bo'yicha. Sizga emas, men qachon bostirish bu narsani? Siz o'zingizni ham tanishtirganingiz yo'q. Mayli, men o'zim tanishtirdim, akajon, bo'ldi. Yo'q, nima degan gap bu? Bo'ladigan bo'lsa, mana gaplashing. Siz fuqarolarning xizmatchisisiz, menga buyruq berishga haqingiz yo'q. O'sha kuni tushuntirilgan boshqaga. Bo'ldi, o'shaniga emas, zamonga. Xo'p, bo'ldi, videoga olish mumkin bemalol grandingiz shu masala. Maqsad boshqa narsa yo'q, reklama yo'q. Yo'q, hech kim reklama qilmayapti-ku, bola o'zini o'zi reklama qiladimi? Bizga turistlar keladi, men so'raymiz birog'iz. Ha, o'zim uchun desa, pajalista. Bo'ldi, Ustamjon. Bularga o'zim uchun. Va tushunmagandir bular endi. Qanaqa tushunmasin mumkin. Ha, endi hamma har xil bo'ladi-ku, to'g'rimi? Misolchun, anglashilmovchilik bo'lgan. Bo'ldi. Qarordiga to'g'rimi? Hammasi shunday 24-31 avgustgacha kichik serjant Tojiboyev Azizbek O'rinboyev. Bo'ldi. Bu kichkunlarda ko'rishinglar. Aytganingizga nima qilasiz? Men sizni yeta olmayman, ijodingizni ko'rib. Men kuzatib boryapman doim. Yaxshi ish qildi. Qo'ying. Yo, bu parkda birinchi marta bo'lmayapti-da. Siz vaziyatni tushundingizmi? Emassiz. Olib, so'kib, fleshkalarni udalit qilib chiqarib yuborishgan uchun men bu narsaga ishonmaganim uchun keldim. Xabarim yo'q edi. Mening ham xabarim yo'q edi. Kelganingiz uchun men tanidim-da sizga. Nima muammo desam, menga yo'q edi, bu yo'q. Bo'ldi, uni yaxshi yo'l bilan qarayish kerak. Ikkinchi marta keldim deyapsiz. İkinci, birinci madde özü için, yani özü için olganı geldiniz mi? Olmuş. Bize şunu bulmaz. Yo, siz o'z ma'lumotingizni olib kelmagan bo'lsangiz, siz ma'lumotingizga tayanib, mana qarang, siz ma'lumotingizga tayanib, bo'ldimi hammasi yaxshi, janjal bo'lmaydi. Biz endi agar mabodo qanaqadir mana yo, shu fuqaro masalasi bo'yicha hal qilsak bo'ldi. Biz o'zim uchun olmayman degani uchun bizga mana ruxsat beryapmiz, anglashilmovchilik bo'ldi deb. Siz aytasiz, ikkinchi marta keldim deyapsiz. Qarshiligimiz yo'q. Doktor bo'ldi. Shuni o'qing. Shunchaman. Yo, agar studiyasi yo'q, qanaqadir rolik yo'naqa qo'yotgan bo'lsa, aytdim-da. Men sizga nima dedim, hurmatli fuqaro? Siz ikkinchi marta keldim deyotganingiz uchun, yo'q, ikkinchi marta deganingiz uchun, men yo'q, ikkinchi marta, birinchi marta kelganda vaziyatni bildingizmi, nima bo'lganini? Yo, men bilmadim, men bular anglashimni o'shani aytib turibman. Men o'sha narsaga ishonmaganim uchun yana bir marta ana kamera bilan beraman. Fleshkalarni o'chirib, so'kib chiqarib yuborishgan degan gapni mana mashdam. Mashdam. Qanaqa aytdim, mana xolisi mana qasdan foyda bo'ldi. Yo, men shu narsaga o'zim ishonmadim, misolchim. Prosim, o'zim bilasan, o'shan uchun ham yana kelishdi. Men misolchi, men o'zim axlana xodimlar uchun tushuntirganimda tushuntirish beraman. Bizda ham misolchim turistlar keladi, boshqa keladi, misolchim o'zi uchun holat bo'ladi, o'z so'raladi, bir og so'raladi. O'zim uchun hech qanaqa rolik yoki reklama ishlamayapman. Qarang, bo'ldi deyiladi, eshitdingiz. Yo, shuni kelib shunday shunchaki o'zidan so'rab qaytib ketursa ham bo'ladi, qayerdir boramiz deysiz. O'shanda biroz administratsiyaga chiqib, shuna qilganingizda o'sha joyda holat o'rganardik. Endi hozir mana bunaqa kim ishonadi sizga? Siz o'shanda o't administratsiya bor, kelasiz yoki starshilar kim deb, nimaga o'zingiz haqqingizni talab qilmaysiz o'shanda? Nima borishim kerak? Yo'q, qarang, bu bolacha, bu yosh bola. O'shanda, o'shanda uchirib tashlab, qo'lini qayerda tushib, menda unaqa holat bo'lmagan-da. Yo'q, buni isbotlay bera olmaydi, fleshkasini uchirib tashlagan. Men o'shaning uchun ishonmaganim uchun yana bir marta. O'shanda xuddi shunaqa holat yana qaytarilyapti. Xuddi shunaqa holat yana qaytarilyapti, ko'ryapsizmi? Yo'q, qaytirma. Balki men kirmaganimda boshqa narsa ham bo'lgan bo'lardi. Ichki ishlar xodimlari ham mana men u holat ko'rmadim. Men misolchi bular tushunmovchilik bo'lgan bo'lishi mumkin. O'shaning bartaraf qilgan holatda, o'shanda sizga ham tushuntirdim. O'sha faqat rolik reklama bo'lmasa, agar bo'ladigan bo'lsa, bizning rahbar xabari bo'lsin. Ruxsat deysin, bo'ldi. Bo'ldi, keling, yo'q. Hamma bu yerda oylikka bunaqa o'zini o'zana qilib hamma ishlaydi. Sizlarga qiziq, buni ma'lumot yig'ishga haqqi borlik haqida o'shandan gaplashuvdik. Sizlarga qiziq keldinglar mana. Mana siz mana bosh ahranam. Yo'q, kelsa kelmasa siz kelingda. Mana ayting. Shoxmi u kelmaydi? Yo'q, ular kabinetni robotnik chiqishga majburmas. Siz rolik olmoqchi bo'lib, o'zingiz manfaat uchun kelyapsizmi? Biroq so'rab chiqing.
Okey. Yok mas adam tildi tushunadi. Jamoa joyda video olish mumkin. Kimdandir ruxsat so'rash kerak emas. Mana siz keling mana dedi, so'ring. Olish mumkin emas demayapman. Siz turibsizlar yo'q, cheklashga harakat qildilar yo'q. Mumkin emas demadi. Yo'q, so'rash, biroz so'rab, mana bunaqa biz xabarimiz bo'lsin, bo'ldi xabar. Agar reklama yoki yo'q, maqsad shu. Rolik anaqasimi? Boshqasi. Mana aytyaptilar, mana bular aytyaptilar, bu shuni gapiga qarab ham shunaqa aytsalar bo'lardi-yu. Maslahat unaqa emas ekan, bemalol olib yuribdi. O'zini o'zi videoga olyapti. Agarda reklama qilsa nimadir ko'rsatsiz, nechta olish kerak edi? Bular oz aytyaptilar, mana shunaqa holat bo'ldi deyaptilar-da, lekin biroz aytmaganlar, o'zida ham ayb bo'lgan. Biroz administratsiya qilgan, o'shanda hal qila olmasak, 2-chi marta kelib mana shunaqa qilsa bo'lardi. O'zingiz anaqa biroz o'sha narsani yoritib bera olmagansiz, okey? O'z haqqingizni. Yo'q, bu qanaqa yoritib bera olmaydi. Yo'q, o'zi qayerda boshqa qilmadi. Men keldim. O'zim bildim. Nechta kamera, kamera hamma. Endi tushunmoqchi bo'lgan bo'lsin, pul miqdori deyapsiz-da, o'sha narsa bo'lishi mumkin, lekin qo'lingizni qayerda ba bunaqa qanaqadir rollarga kirgan. Bu qayerda degan joyim bormi? Yo'q, bugun men. Yo'q, umuman. O'zlari kirishlarini xohladim kamera bilan. O'shandagi shu vaziyat yana qaytarilayotgan, yana bularga jahl qilib gapirayotgan joyda bo'lgan uchun men kirib keldim men ichkariga. Biz tashqarida turgan edik. Agar shu bola shotda shunchaki videosini olib o'zini o'zi chiqqanda, g'indimasdan qaytib kirmagan ham bo'lardik bu yoqqa. Unaqa narsa yo'q. Kamilli bog'da deb. Mana shu narsa yana qaytarilgan uchun ko'zimni oldida kirib qo'yamiz. U xodim endi jahl qilish kerak emas birinchidan. Unda bir anaqa bo'lgan bo'lishi mumkin, anglashilmovchi tushunmovchilik. Endi bu anaqa yana takrorlanganini bilib anaqa bo'lsangiz, keyin safar aytibman. Bu bo'ldi hozirgi hammasi tushuntirish tushunmovchilik hal qilindi, to'g'ri? Menimcha shunaqa bo'ldi. Keyin safar ham o'zicha agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, marhamat, sizdan iltimos qilib olamiz. Administratsiyaga ma'muriyatga bir og'iz shunaqa jalba shikoyat bo'lsa, agar shunday majbur emas degan prinsipda aka tushunmasmi? Hal qilib bera olmasak, yo'q, misol uchun u haqiqatan bizning xodimimizmi yo'qmi? O'shani bilishimiz kerak. Birinchi uchinchi. Hozir itlab tashab terpilik fakt ko'rsatgan sizning xodimingiz, lekin milliy baxtga kelgansan kiyib yuradi. Misol uchun siz ham haqoratlayapsiz-da, okey. U isbotlash kerak. O'xshab isbotlash kerak men haqoratlaganimni. Men eshitmadim uni, shunaqa. Shunasi. Mayli, xodimingiz masalasini alohida gaplashamiz. Olib turing. Kamera olib turadi. Uni mana qoralar tarafdan ham pretenziya bo'lyapti. Kameraga olmaslar, boringlar deb. Uyning hujjati bor. Olib ketaslan bo'ldim, to'g'rimi? Ha? Olib ketaslan bizdan. Biror gap bilan chiqmaydi. To'ppa to'g'ri deb turibsiz, shuncha aytaman. Yo'q. Mana, okey. Shular xodim bor, okey, mana shular xodim. Kamerani o'chirib turing, bolam bor. Yo'q, kamerani chetga olib qo'ygan, okey. Kamerani chetga olib qo'ygan. Daje tushib qolsa ham u narsalar qo'yilmaydi. Fuqarolar bizga unaqa anaqasi yo'q. Hammasi bormi? Pasporti bormi? Hujjati bormi? Nima sen qilding? Pasportimizda yo'q. Bo'ldi, 3 sutkaga yo'q, haqqinglar bor. Bo'ldi, 15 sutka tiqib qo'yishadi bizdan. Yo'q, 3 sutkagacha. Mana. Bo'ldi, shu bo'lmasa mana. Okey, menimcha haytirmizdi. Bo'ldi. Xeytirimiz dedim. Xeytirimiz dedim. Aka, keling aqlli qilmay, ikkinchi marta shu narsa bo'yicha tashlanyapsiz-da, hozir bilyapsizmi? Men siz bilan chiroyli gaplashib turmasiz, yana tashlanyapsiz. Xeytirimiz shekilli dedim. Xeytir degani so'z degani so'kish so'zi emas bu. Men bilaman nima so'z. Nima degani u? Nima so'z qandayligi? Eting nima degani xeytir so'zi? Bilar ekansiz-ku. O'zingizni. Men gapirmayapman, yana tashlanyaptilar. Men bu yerda ham turganda ham olib ketish kerak bularni. Sizlar to'ppa-to'g'ri deb turibdilar. Hop, gaplashaylik. Nima bo'ldi? Bo'ldi. Olib keting qo'lingizdan kelsin. Suyonkingiz bo'ldi. To'g'ri bo'lsa. Sizlarga bo'ldi. Yo'q, men bo'ldi deb turibman, yana jahl qildi, yana tashlanyaptilar. Xodimlar tinchlanadimi, yo'qmi? Yo'q, bu xodimlar o'zini bu yerdagi sizlarning oyligingizdan qayerdan chiqadi xodimlarni? Mana shu aylanib yurgan odamlardan chiqmaydimi, nabodo? Nimaga ularga otdilar sizlar? Kim otdi? Mana hozir ham-da otilib jahl qilib turibdi. Uni sterpilga so'kib ketyapti. Oyningni qatdan olasiz, okey? Mana shu tonasizmi? Uyni shu yerdan tebratyapsizmi? Bular pulni qatdan olishyapti. Mana shu kirgan odamlarning hisobiga olishyaptimi? Mana shu suvni hozir men Milliy bog'dan sotib oldim. Shuni hisobigami? Tushunmayman. Bu tarinda to'layaptimi bular? Nimasiga bunaqa otilib tashlashyapti bular? Bo'ldi, hozir barakasan bizga. Bo'ldimi? Yonkiga ruxsat bo'ldimi? Nima kulgili bo'yapti hozir? Bo'ldi, okey, qo'yaver. Bo'ldimi, короче, Milliy bog'i grand xranasi bilan video masalasi bo'yicha tugatib ketinglar. Aka, bu yerda videoga olish mumkinmi? Bolalar bemalol yuraversinmi? O'zi uchun bo'lsa, men qarshilik. Bo'ldi, bundan keyin ham bolalar kiradigan bo'lsa, o'zi uchun bo'lsa, shunda chunki bilib ham qarshilik qilmaysiz hech qanaqa, to'g'rimi? Biroq so'raymiz, o'zim uchun desa bo'ldi. So'radi, javob berildi, qarshilik qilingan uchun aytaman. Bundan buyog'i unaqa bo'lmaydi, xudo xolasa. Ikkinchi marta kelamiz, aka. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p, kamera qarating mana. Boy chiqolmayotgan odam chiqib keldi, nima gap, nima bo'lyapti deb. Kesin tushuntiramiz. Kim u, shohmi? Qirolmi? Bu emas, kabi. Vaziyat jiddiylashganini eshitdi shekil. Men avval uchastka yordamchisi bo'lganman. Siz videolaringizni ko'rib chiqaman hamma. Ana Karzinkada bo'layotgan voqealarni ham ko'rib turibman. Kim yoq bo'ldingiz? Ha, PPSK yaqin 15 noyabrdan o'tdim deb. O'sha
Branş kuruyana kadar hamar ağızdan çıkana kadar gaz çıkanlar mı? Kanunlarla mı? İstimalçıyla doğrusu diye, kuşa müracaatla doğrusu diye, kaleye savla doğrusu diye. Bırakı payda adıştırılmalı iken? Yok, ben prosta o şey kanunlarını kurup çıkıp, uzun anak kalma. Tekşerim internetten bir muhtarab. Çünkü ben bu köpçülük anak alanı ne maddiydi? Xodimlar kelib o'sha qatta kim holatga to'g'ri baho berishi, aynan o'sha holatga to'g'ri baho berishi bilish kerak-da. Da, ko'p ko'rgan ishchilar ham noto'g'ri baho berib qo'yadi bir xil payt. Men bo'ladi. Ha. Xudo xolos. Ye, poyezdga o'tganingami? O'sha qaysidan qada pivo bo'yicha nimadir bo'ldi. Ha, ha, u maktab oldiga yaqin joylashgan ekan-da, maktab oldiga yaqin joylashsa mumkin bo'lsa ekan, lekin o'zaniqi kerak emas ekan. Yo'q. Maktab oldiga yaqin joylashgan bo'lsa, mumkin bo'lsa yomon o'tish o'zi. Chunki maktab bolalari ko'p kirardi u yoqqa, siz angrenni aytyapsiz. Men shu bo'lsa, endi qatta esimda qolmagan. Viloyat edi. Pivo anaqasi bo'lmaydi. Hammaga assalomu alaykum. Vaziyatni to'liq tushuntirib beradigan bo'lsam, bo'lgan voqeadan tushunmagan bo'lishingiz mumkin. Bu bola o'zining o'rtog'i bilan 25-dekabr kuni Milliy bog'ga kelishgan. Milliy bog'ga kelib, shunchaki o'zini o'zi rasmga olib yurgan bo'lgan. Ahranalar kelib qo'lidagi kamerasini olib qo'yib, ichidagi fleshkadagi narsalarni o'chirib, o'zini chetga olib, haqorat qilib chiqarib yuborishgan Milliy bog'dan. Bu narsaga bizga qattan bilib murojaat qildi. Samarqand darvozasida no foto no video temasi bo'yicha talashib ketib qolgan edi, o'shani ko'rib bizga murojaat qildi. Menga qiziq bo'ldi. O'zim ham Milliy bog'ga kelganman, lekin bunaqa narsani ko'rmaganman, bo'lmagan. Kamera bilan yurganim uchun ham. Shuning uchun o'zligini kirgizib yubordik, yana kamera bilan yana xuddi shunaqa vaziyat qaytarildi. Ahramlarga qarshilik qilib, videoga olish mumkin emas deyshtdi. Yaxshi ham biz paytida kelib qoldik, haqorat qilib chiqarib yubormagun uchun, chunki fleshkadagi narsani o'chirib yubormagun. Kelganimdan keyin hatto menga ham haqorat qilishni boshlashdi. Ko'rdinglar itsan deb yoki kameraga ko'rsatish mumkin emas bo'lgan harakatlarni ko'rsatib. Aytganimdek, konstitutsiyamizning 29-moddasiga asoslangan holda hamma o'z istagan ma'lumotni olish, izlash, tarqatish huquqiga ega. Shuning uchun ham agarda sizlarda shunaqa muammolar bo'layotgan bo'lsa, parklar, bog'lab, qanaqadir bilmadim, targ'ibot centrlarda bizga murojaat qilishingizni so'rayman. Nimaga? Chunki bu narsa meni o'zimga qiziq. Biz ko'p targ'ibot centrlarga nimaga kiramiz? Supermarketni tekshirgani kirganmiz, bizga ham qarshilik qilishadi. Hozir qarshiliklar yo'q, lekin bizga faqat yo'q qarshiliklar. Agar sizlarga shunaqa qarshiliklar bo'layotgan bo'lsa, xuddi shunaqa yordam berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'lasizlar. Sizlar bilan aktivist bo'ldi. Sog' bo'lasizlar deb qoldim. Assalomu alaykum, aktivist jamoasi. Sizlarga murojaat bilan chiqmoqchi edim. Men 25-dekabr kuni soat taxminan 17:00 da tanishim bilan Miskiti da dam olgani bordik. Va tanishimning professional kamerasida rasmga oldim. Va Miskiti ahranasi kelib, meni olish mumkinmasligi haqida gapirdi. Keyin men qaysi modelga sunanim deb javob berdim. Nu ular meni olib ketishdi tanishim bilan va zo'roq joyga borib, odam kam, odam pashti yo'q joyga borib men bilan gaplashishdi. Ular bir kishi edi. Va menga aytishdi, mumkin emas. Bunaqa dedim. Keyin menga aytishdi. Bir 17-moddaga sunanib mumkin emas dedi. Nimaga Toshkentda, O'zbekiston hududida video ko'rish mumkin emas desam? Yo'q, bu shaxsiy joy. Agar siz video rasmga olmoqchi bo'lsangiz, ruxsatnoma yoki litsenziya kerak dedi. Keyin yonimda kamera ko'tarib bolalar o'tishdi. Ularga mushnam desam, ularga mushna, chunki ular bizga arenda to'laydi. Agar siz arenda to'lasiz, ili litsenziyasi bo'lsa, bemalol xohlagan joyingizni olavering. Sizga qarshiligimiz yo'q deydi. Nima u odamlarni ili ahranani ili Magic City xodimlarini olish niyatida bormadim. Prosta o'zim uchun Magic City sotilgan archa narsani olishga boruvdim o'zi. Shunaqa mana qilishdi. Keyin o'chirib tashlang deb aytishdi. Men qanaqasiga o'chirib tashlayman deb ularni videoga olish boshladim. Bu onlayn gaplashildi. Narsalar aytildi, mumkin emas, suda gaplashdi. Bir 17-moddani men 3-4 marta aytishdi. Oxiri mana so'kin murojaat qilishdi va meni qo'limni qayirtilib telefonimni olib qo'ydi va ichidagi rasmlarimni, videolarimni o'chirib tashladi. Korzinkadan ham. Aktiv jamoasi, sizlardan iltimos qilib qolaman bu narsani ko'tarilishga. Chunki hamma joyda video ko'rish haq bor-ku, endi nima? Oddiy video yoki rasmga olish uchun ham bu xodim yoki tepada kattaroq odamdan ruxsatnoma olib kelish kerakmi? Yoki u ruxsatnoma yoki litsenziya yoki pulga qilib qo'yildi. Shuni olib chiqishlarini kutaman. Oldindan rahmat kattakon, sizlar bilan ko'rishamiz. Assalomu alaykum.
Yürü yürü başla. Kardeşin kebir var sizce? Assalamu alaikum. Yaxşı rahmat. Yaxşı rahmat. Şu aylanıp geldik. Abi kaç ekan? 2 ay ötüp ketgan. 120 kun aldın keyin. Avgust ku to'g'rimi yo'q, mana to'g'ri ko'ryapman. Ne, to'g'ri ko'ryapsiz. Avgustda ishlab chiqarilgan 60 sutka siroga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshiman, rahmat. Charchamayapsizmi? Ana ko'rdingizmi? Ha, aylanib keldik. Yo'masa, bormi bitta odam korzinka bersanglar, shularni ochib qo'ysak bo'ladimi? Sotmaslik kerak uchun. Bo'ldi, bo'ldi. Qani kelibdi. Qilamiz. Sen ochib qo'yamiz. Ochib qo'yamiz. İçini açıp koyduğum bakalım, açıken iki kere diye bak. Memnun açı yapıyoruz. Satılmasın ligi için adamla. Satılmasın ligi için. Yo, vazirat var da ki, vazirat değil mi? Üç bir değil mi? Vazirat var. Kattan belad. O vazirat da bu sevim, okey. Mek iki aydan beri atıp da. İki ay da utip gitti hocam. Ben de oğlan opusu bulardı, doğru. Mana bu yosh bolalarni kashasida, yosh bolalarni ham kasha. 3-chi oyda o'tib ketgan, hozir 11-chi oy. 8 oyga o'tib ketgan, aka. Sizning ham bolangiz bormi yoki joningiz bormi? Menim sochim janim bor, 2 yoshli, 3 yoshli janim mashdan kasha yigidi. Yaxshimi shu narsa? Yo'q, yaxshi emas. Bom, kimdir yordam berishga bo'lsa, so'roq tushunadigan. Keling, mana shu yerdan qarash yuboringlar, mana shu kefirlar ko'p o'tgan ekan. Qo'lim tushganlar yo'q emas muddat o'tgan ekan-da boshida. Qo'lim sezadi-da aka. Aka konfetlar qatta turadi, kilolik. Ismingizni bilasiz? Ismim Muhammadjon. Muhammadjon. Muhammadjon aka, siz sirog yo'q, to'g'ri bilaman. Bo'lmasa o'shani endi qilish niyatimiz bor. Chunki biz ish boshqaruvchiga magazinni topshirganda ish boshqaruvchidan oldik-da magazinni o'zimiz. Siz o'zingiz shu yo'n asoschisiz hisoblasam hozir. Bular ish boshqaruvchilar? Yo'q, ish boshqaruvchimiz bor edi. Ish boshqaruvchimiz ishdan oldik. Ha, o'zingiz boshlaysiz ish boshqaruvchi. Nima edi supermarketni nomi? Grant. Grant. Bu Jizzaxda ko'pmi bu supermarketdan? Yo'q, bittami? Bitta. Endi ko'rgan bo'lsangiz, kuzatgan bo'lsangiz, ma'lumotli bo'lish kerak-da, bilasiz. Bog'lasa qilamiz, niyatimiz bor. Qachon bu narsani qilasiz? Ishonch hosil qilish uchun. Ya'nisi, hammasi bo'ladi, bog'lasa. 2-3 kunda harakat qilib, hammasini qutashamiz. Korrupsiya yozilgan bularga. Men sizga telefon nomerimni beraman, menga rasmini olib yubora olasizmi o'shanda? Yozib ola qoling, yo'masa. Prosta bu bilasiz, o'zi har doim bo'lish kerak narsa, bizni kebetishimizga kerak emas. Boshqa Toshkentdagi marketlarga gapirmasdan ham oldiramiz-da, ko'rgan bo'lsangiz. Shuning uchun iloji boricha 33li. Telegramdan yuborsangiz men ko'raman. Xursand bo'lardik agar bo'lsa. Chiroyli qilib. Pichinglar qatta? Xo'sh. Bularni muddat o'tishi o'tmasligini qattan bilasizlar. Banklar o'z bermaganlar. Nega talab qilmaysizlar sizlar? Qo'y ber deb talab qilsanglar bo'ladi-ku. Yoz beradi. Boshqaruvchidan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Yaxshi, rahmat. Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Bular anaqa qilasizlarmi? Hoja Akbar ismim. Tanishganimdan xursandman. Assalomu alaykum. Sizda katta muxlisiz biz. Rahmat. Biz YouTube'dan ham, Facebook'dan ham ko'p ko'ramiz sizni. Rahmat. Rossiyada yana bitta shunaqa sizga o'xshagan bloger bor, uni ham ko'p ko'ramiz. Mana shu do'konimizga xush kelibsiz. Rahmat. Biz xursandmiz. Rahmat. Butun mana shu bizga o'rgatmoqchi bo'lgan, mana shu aytadigan ta'limotlaringiz bizga kelajakda asqotadi degan umiddaman. İnşallah. İnşallah mana o'g'lim 2 oy bo'ldi shu do'konni olganiga. Bir Alisher degan yigit ishlatardi. Hozir biz o'zimiz oilaviy yurg'izishni boshladik. Kamchiliklarimiz bo'lsa, hammasini bo'ynimizga olgan holatda, chiroyli holatda tuzatamiz. Xalqqa qiladigan xizmatingiz uchun sizga katta rahmat. Rahmat. Ismingiz nima aka? O'tkir Hoja aka.
O'tkir Xo'jaka, ismim Xo'jakbar. Yana bir bor tanishganimdan xursandman. Bularga mana hozir aytdi, o'zlari ham aytdilar, yaqinda ish boshqaruvchidan o'zimiz oldik dedilar. Bular keldi, o'zi nimani gapirishi, nimalarda bo'lish kerakligini 2-3 kun ichida agar shu narsani qilib qo'ysalar, mayli, aka yangi yilgacha. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa bir oy vaqtda bemalol hamma narsani qilsa bo'ladi-da, topib qilib qo'ysanglar xursand bo'lardik, rasmlarini yuborsanglar, chiroyli qilib. Men bitta narsani aytib o'tdim, mana balkim internetga chiqadi mana shu gaplarimiz. Sizde mana şu obore degan xalqimiz uchun mana şu obore degan tashabbusingizga men qo'llayman. Rahmat. Samarqandda bir ikkita negativlarni ko'rdim, juda xafa bo'ldim. Chunki bu to'g'ri gap hech kimga yoqmaydi-da aslida. Lekin biz musulmonmiz. Biz islomda da'vatchilarimiz. Biz musulmon xalqimiz, aholimiz musulmon odamlar. Biz halol bo'lishimiz kerak. Savdo xodimi halol bo'lsa, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, mana shunday qo'llarini men bilan billa bo'ladi degan jannatda degan. Bu dunyoda ham barakasi bo'ladi. Bu dunyoda ham barakasi bo'ladi. Xuddi shunday. Xudo xohlasa. Mana shu tanqid baribir hammamizga kelar. Men sizni o'zi kutib turdim. Gap to'g'risini aytsam, bizni ham do'konlarga Jizzaxga kelarmi kelar, bizda ham bir paradkalar bo'larmikin, joy-joyiga tushadimi deb xursand bo'lishim uchun anaqa qilib yurdim. Men gap to'g'risi xursand bo'lib kutib oldim. Men o'ylaymanki, nima talab qo'ygan bo'lsangiz, talablaringizni bajaradi, bajarmasa o'zim kontrolga nazoratga olaman. O'zim ham savdo xodimi bo'lib ko'p yillar ishlaganman. Hozir ishlamay turibman. O'g'illar yoshlar ishlasin. To'g'ri. Sizni ko'rgandan xursandman. Qisqa. Rahmat. Rahmat sizga. Yana bitta quchoqlab qo'ya sizni. Rahmat, rahmat. Chatmasdik. Rahmat. Xo'p. Endi bitta rasmga tushib qo'ysak bo'ladi. Ha, bo'ladi. Yorug'roq. Keling, men yoningizga o'tib ola qolay bu yoqqa. Salom tush, mana shu rasmni mana yerga olib qo'yasiz. Rahmat sizga. Yana bir bor. Kelishuvchi mehmonimiz bu kitasi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Hozir ishimiz bor ozgina. Shomda. Katta o'g'il. U shirkamizni xafa bo'la olasiz. Ikkita o'g'lim bor. Mana shu ikkalasi. Baraka bo'lsin, yaxshi yigitlarimiz bo'lsin. Xudo xohlasa. Akbar aka, Hojakbar aka ishlab ketganlarga bir kela choy ta bering. Rahmat. Xo'p. Biz o'zbek xalqimiz mehmon do'st biz. Kamchilik uchun emas. Kamchilik bizni anaqamiz, kelajagimiz, foydamiz. Bo'ldi. Xo'pmi? Choy qilib, somsa, jizzax somsa bilan. Ha, yedim, rahmat. Xo'p, xo'p, rahmat. Xo'p, sizga ham. Aka, mana mashinalarni sroklari ko'rsatilmaganlarni ishlab chiqaruvchiga qaytarib bersak bo'ladimi? Ishlab chiqarish sanalarini sizlarga qo'yib berib yoki almashtirib bersin. Hozir bitta do'konga bordik. O'tgan ham mashina, mashina firmanikida adashmasam telefon qilib so'rashdi. Oldinglardan bitta nima edi? Kichkina do'konning oti? Express. Ha, Expressga kirdik. Ekspresga kirganimizda aytishdiki, hozir qo'yib beradi, almashtirib beradi deb, sizlar ham olib tashlasanglar xursand bo'lardik. Shu qo'yib bergandan keyin selechka bormi? Bu ham ishlab pishiruv, bu ham pishiruv, mana bular qarang, chiroyli qilib qo'ygandi. Hamma narsasi bor. Ko'p kuzatar ekansizlar, lekin ahamiyat beradigan narsalarimiz qolganda. O'zim yaqinlashib. Demak, bu yoqqa o'tasiz. O'sha ma'lumotlari bo'lsa bu mayli, mana bu misol uchun sifatsiz tovarlarni ham to'g'irlash kerak, uni surog o'tgan narsalar ham juda ham ko'p ekanda. Ularga ahamiyat berish kerak, baba. Pechenilarda ko'rdim suroglarni, lekin xuddi shunaqa shokoladlarni qo'yib qo'ygan edi, rasa nur ustiga alo nur bo'lardi. Yo'q, yo'q, ko'ryapman prosta. Boshqa joyda ekan sog'u. Yo'q, muammo yo'q. Agar yaxshi bo'lsa, o'tmagan bo'lsa. Bu ham qo'ymas ekan. Bularga ham yo'lmasa murojaat qilasizlar. Xo'p, qo'yib beringlar deb shunchasi qo'yib beryapti, chiroyli qilib. Yozib olsangizmi, qaqqadir, esladan chiqib qolmasligi uchun. Aka uzr, xotiram ozgina pastrasingizga qaytarib yuboring. Muhammadjon, ha. Muhammadjon aka, muddat o'tgan tovarlarni biz sizlar sotmasligingiz uchun ochib ketamiz, qarshi bo'lmasangiz.
sifatsizlerini o zil almıştır alıp koyasız diye bir tanemiz. Etkenizde 2-3 gün dediniz. Yan gil geçen rasimlerde yuvar koyasız. Kursan böyle mi? Ulan hemmesini sıra götken ki. Ağzı açamızda kut. Açkenimizden yıkana kadar. Dava yok mu? Rahmat sizga yo'masa. Xo'p, tanishganimdan xursandman. Xo'p, rahmat. Xudo xohlasa qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Xo'p, kutaman sizdan rasmlarni. Tanishganimdan xursandman. Azizlarga alohida rahmat deb qo'ying. Xo'p.